Ha, unaqa qo'shnimiz Jabbor Xonsaroy bahor loyihasini uyopti. E, sen gapirib eshitasan? Ha, eshitib o'tiribman. Nima dedim? Chingizxon bahorda. E, qanaqa Chingizxon? Xonsaroy bahor loyihasi deyapman. Yaxshi. Barmoqlarni bo'shashib yubordik. Bashitlar. Nima qilyapsan? Dardingizni his qiling. E, sen bola cho'chib ko'zingni ham deb qorachiqlar kattalashib ketyapsan, shundaymi? Qonim och. Yashil mahsulot iste'mol qilsam, sal o'zimga kelib qolardim-da. Bor, холодильник da yashil olma bor, ye. Mosh yeysanmikin? Dada, man ko'chaga chiqib kelay. Ha, chiqmaysan, o'tir. Dada, man yomon sizga havas qilaman. Sizga o'xshab yurgim keladi mani ko'cha. Bitta og'zimga tupurib qo'yasizmi? Yo'q, e? Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Yo, yo. Yo, yo. Ha, unaqa qo'shnimiz Jabbor Xonsaroy bahor loyihasini uyopti. E, sen gapirib eshitasan? Ha, eshitib o'tiribman. Nima dedim? Chingizxon bahorda. E, qanaqa Chingizxon? Xonsaroy bahor loyihasi deyapman. Yaxshi. Barmoqlarni bo'shashib yubordik. Bashitlar. Nima qilyapsan? Dardingizni his qiling. E, sen bola cho'chib ko'zingni ham deb qorachiqlar kattalashib ketyapsan, shundaymi? Qonim och. Yashil mahsulot iste'mol qilsam, sal o'zimga kelib qolardim-da. Bor, холодильник da yashil olma bor, ye. Mosh yeysanmikin? Dada, man ko'chaga chiqib kelay. Ha, chiqmaysan, o'tir. Dada, man yomon sizga havas qilaman. Sizga o'xshab yurgim keladi mani ko'cha. Bitta og'zimga tupurib qo'yasizmi? Yo'q, e? Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Yo, yo.